بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان ayı rozasını tutmağını farz qılıb bizlərge farz qılğan Allah Taala'ya hamd və sənalar olsun. Ramazan ayı keçələrini bedar ötkazmaqni bizlərge sünnət qılğan Rasul Akram Muhammad Mustafa'ga salavat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in sha'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Alloh subhanahu va taolo ushbu Ramazon oyini barchamizga qutlug' muborak aylasin. Bu oyni xayrotidan, barakotidan to'liq manfaat topishimizni Allah Teala'nın özü müyesser kılsın. Ramazan ayı, hayır, bereke, yakşirik, faydalar ayı. Ana oşa hayır, berekelerinin içi de İslami marifetimizin ziyade buluşu biz için öte ahemiyetli işlerden biridir. Çünkü ilimsiz, marifetsiz insan bir işini doğru kılalmaydı, ahirge yetkiz almaydı, acir sevap alalmaydı, manfaat ko'rolmaydi. Ana shu ma'noda siz bilan biz mu'min musulmon bandalar o'zimizni dinimiz hukmlarini, ta'limotlarini qo'ldan kelganicha o'rganib, ma'rifatimizni ziyoda qilib, organ ilmlarimizga ixlos bilan amal qilib borsak, inshaalloh bu dunyo va oxiratni baxtiga sazovor bo'lamiz. Ana o'sha ma'rifiy sohbatlarimiz turli mavzularda bo'lib kelmoqda. Bugungi sohbatlarimizga Ramazon tuhfalari degan umumiy sarloha qo'ydik. Mana shu sarloha ostida o'zimiz uchun, jamiyatimiz uchun, dinimiz uchun, elimiz, yurtimiz, xalqimiz uchun manfaatli bo'lgan ilmlardan az-az bo'lsa-da ham o'rganib ma'rifatimizni ziyoda qilib borishni Alloh hammamizga muyassar etsin. Inson jamiyatlari qadimdan tortib doimiy ravishda oila masalasiga alohida e'tibor berib kelganlar. Chunki barcha jamiyatlarning asosini oila tashkil qiladi. Shuning uchun insoniyat o'zining tarixi davomida doimo oila masalasiga asosiy e'tiborni berib kelgan. Oilalar ahl inoq bo'lsa, baxtli saodatli bo'lsa, ularning qo'shilishidan tarkib topgan jamiyat ham ahl inoq baxtli saodatli bo'ladi. Aksincha, oilalar urush janjallarga ko'milgan bo'lsa, oralarida aloqalariga putur ketgan bo'lsa, porakanda bo'ladigan bo'lsa, ularni qo'shilishidan tashkil topgan jamiyat ham noahil bo'ladi, porakanda bo'ladi, tanozulga yuz tutadi. Shuning uchun oilaning mustahkamligi har bir jamiyat uchun o'ta muhim bir ahamiyatni kasb etadi. Odatda jamiyatlardagi oilani holatini o'rganib yurgan ulamolar oila buzilishi ko'paysa, oilalarda nizo, janjallar ko'paysa, kelishmovchiliklar ko'paysa, noxushliklar ko'paysa, ularning sababini o'rganishga o'tadi. Nima sababdan oilalar buzilmoqda? Savol shu. Ana shu ma'noda so'rovlar o'tkaziladi, ilmiy izlanishlar o'tkaziladi, hammasini hisob-kitobini qiladi. Va jamiyatda oilalarning buzilishiga falon, fiston, yana falon narsalar sabab ekan degan xulosani chiqarishadi. Ana endi o'sha xulosa dardni illatini o'rganganlik o'rniga o'tadi. Endi o'sha ijtimoiy kasalni, bemorlikni davolash uchun illatlarni birin-ketin yo'qotishga o'tiladi.
Ana o'sha illatlarni birin-ketin yo'qotilib borilsa, asta-sekin oilalardagi noxushlik ham birin-ketin kamayib, oilalar ahil-inoq bo'lib, urush-janjallar kamayib, oiladagi baxt-saodat ziyoda bo'lib boradi. Hozirgi kunda siz bilan bizni yashab turgan jamiyatimizda oilalarimiz, mahallalarimiz, shahar qishloqlarimizdagi holatlarni ko'zga kechiradigan bo'lsak, taloq masalasi o'ta ahamiyatli bir masalaga aylanib qolgan. Mani qabulimga ko'p odamlar keladi. Falon narsa bo'luvdi, urushib qoluvdik, falon dedik, taloq debdi, nima bo'ladi? Yana har xil holatlar bor. Internetda savol keladi. Odamlar xat yozishadi. Xo'p, falonchi xotini o'zi Rossiyada ishlayotgan ekan, xotiniga telefon qilib qolib, urushib ketib, telefonda taloq deyibdi, taloq tushadimi, yo'qmi? Qisqa maktub. Sizlar SMS deysizlar, u nimadan olingan? Ajnabiycha gap. O'zi aslida bizning tilimizga o'zgartirilsa qisqa maktub degani. Ya'ni ozgina so'zlar bilan maktub yuboriladi telefonda. Ana o'sha qisqa maktub bilan xotiniga 3 marta taloq, taloq, taloq deb yozibdi. Nima bo'ladi deb so'raydi. Palonchi xotinini otangnikiga bormay desa, boraveraman degan ekan, borsang taloqsan debdi. Nima bo'ladi deydi. Ha, qazo. Mana shu masala eng yuqori darajadagi masalalardan biriga aylanib qolgan. Odamlarimizda mana shu masala bo'yicha ma'rifatni yo'qligi, tushunchani yo'qligi ko'pgina muammolarga, noxushliklarga sabab bo'lmoqda. Odamlarimiz, Xudo xayrlarini bersin, ayniqsa o'sha taloq qilayotgan toifalar dindan bexabar, diyonatdan bexabar, namoz o'qimaydi, roza tutmaydi, lekin taloqni biladi, qayerdandir o'rganishib olgan. Boshqa nimani so'rasang bilmaydi, nikoh qilyapti, mahr nima bilasan desa yo'q deydi. Lekin taloqni o'rganishib olgan. Hay desa ham taloq, boshqa desa ham taloq, shu taloqni asosiy qurol qilib olgan. O'zi qattiyatsiz odam, o'ziga o'zi kuchi yetmaydi, xotinini eplay olmaydi, taloq bilan qo'rqitadi. Bu nomardlikdan boshqa narsa emas. Shuning uchun o'zi taloq degan narsa nima o'zi bu? Shariatga nima uchun kiritilgan? Buni kimga berilgan haqqi? U o'sha haqdor odam taloqni qanday tasarruf qilish kerak? Shariatni ko'rsatmasa nima bu? Deb so'raydigan odamning o'zi yo'q. Bular ish bo'lib qolganda qana qilib yarashaman deb keladi. Juda g'amgin, ko'zidan yosh oqyapti, o'zi titrab turibdi. Nima bo'ldi? Ha, shunaqa bo'lib qoldi, yoshlik qilib qo'ydim, ahmoqlik qilibman. Xotinimni taloq qilib qo'ydim, endi nima qilaman? Qachon bo'ldi desa, bugun ertalab bo'ldi deydi. Ertalab taloq qilgan, peshinda yarashgani kelyapti. Xo'p, shuncha ekan, nima qilasan taloq qilib? Yana shunga o'xshagan holatlar nihoyatda ko'p. Ana o'shaning uchun mana shu narsani biz hammamiz yaxshi bilib olishimiz kerak. Hozir oilalilar bilib olsa, oilasini mustahkamligiga xizmat qiladi inshaalloh. Ota-onalar bilsa, bolalariga nasihat qilishadi. Kattalar kichiklarga, hali oila qurmagan yigitlarimiz bo'lsa, buni yaxshi tushunib olsa inshaalloh oilalarida Alloh taolo bunaqa musibatlarni ularga ko'rsatmaydi. Ana o'shaning uchun bu narsani biz yaxshi tushunib olishimiz kerak. Taloq so'zi arabcha so'z bo'lib, lug'atda qo'yib yuborish ma'nosini bildiradi. Birov bir hayvonni ushlab bog'lab qo'ygan bo'lsa, yoki qushni ushlab qafasga solib qo'ygan bo'lsa, shuni qafasning eshigini ochirib qo'yib yuborsa, atloqqa deydi arablar. Qo'yib yubordi. Bog'langan narsani yechib yubordi, ketdi. Ana taloq so'zi demak lug'atda nima qilinadi? Yechib yuborish, qo'yib yuborish ma'nosini bildiradi. Bizda shuni to'g'ri tarjima qilingan. Palonchi xotinini taloq qildi ham deydi, palonchi xotinini qo'yib yuboribdi ham deydi. Qana qilib xotinni qo'yib yuboradi? Chunki nikoh bu aqd, bog'lanish.
nikohlanish orqali kelin kuyov ma'naviy tugun ila bir-biriga bog'lanadi, birlashadi. Nikoh so'zi birlashish, jamlanish, qo'shilish ma'nosini ifoda qiladi. Nikoh orqali kelin kuyov birlashib, qo'shilib, jamlanib oila tuzadi. Ularni qo'shilishini nikoh tuguni bog'lab turadi. Ana shu tugun modomiki turibdi ekan yechilmasdan ular er-xotin hisoblanadi. Er erlik huquqidan, xotin-xotinlik huquqidan foydalanish haqqi bo'ladi. Er erlik vazifasini bajarish, ayol ayollik vazifasini bajarish mas'uliyatida bo'ladi. Endi Alloh ko'rsatmasin, bir fursat kelib, ikkovlari ajrashmoqchi bo'lsa, shu tugunni yechish kerak. Ana shunda taloq ishlaydi. Gap mana shu yerda. Taloq qilish haqqini kimga berish kerak degan masala doimiy ravishda jamiyatlarda ko'ndalang bo'lib turgan savollar bo'lgan qadimda. Ba'zilar taloqni ayollarga berish kerak degan faraz xayolni ham aytishgan. Lekin taloqni ayolga bersa, ayol kishini ayolligiga to'g'ri kelmaydigan mas'uliyatni unga yuklangan bo'ladi. Ayol kishi latofatli bo'ladi, yumshoq bo'ladi, mehrli bo'ladi. O'sha mehri, latofati, yumshoqligini saqlab turishi uchun uni achchig'i tez chiqadi. Achchig'i tez chiqadigan odamga taloqni berib bo'lmaydi. Ayollarga berib qolsa kuniga 3 martadan taloq qo'yadi erini. Chunki haligi gap, u nuqson emas, ularning fazilati bu. O'sha yumshoqlik bo'lmasa, mehr bo'lmasa, ana shu holati bo'lmasa, ruhiy holati, u ona bo'la olmaydi. Bola emiza olmaydi, bola tug'a olmaydi, bolasini tarbiyalanmaydi, yetmaydi. Alloh taolo shunaqa o'zi chevar zot shunday qilib xalq qilgan. Aqlini ham shu tarafga buyurib qo'ygan, asabini ham shu tarafga buyurib qo'ygan. Shuning uchun bunaqa og'ir narsalarni ayollarga shariatda yuklanmaydi. Erkaklarga berilgan. Chunki erkaklar sabrli, bardoshli, baquvvat, chidamli kishilar bo'ladi. Alloh o'zi shularni og'irlik ko'tarishga moslab yaratgan. Oilani og'irini ko'tarish erkakning zimmasida. Oilani boqish erkakning zimmasida. Oilani himoya qilish erkakning zimmasida. Oilasini, ayolini, farzandini himoya qilib, jonini fido qilishga er tayyor turishi kerak. Undan so'ng oila unga nisbat beradi. Palonchining oilasi deb erkakning nomi aytiladi. Bolalar tug'ilsa, o'sha otani nomida aytiladi bolalar. Hammasi erkakning, demak, zimmasiga yuklangan. Ana shu yuklangan mas'uliyatlar qatorida taloq ni ham haq qilib berib, mas'uliyat qilib erkakka yuklagan. Sen erkaksan, chidaysan, faqatgina noiloj qolganda ishlatish uchun berildi senga deb unga topshiriladi. Bu xotinni qo'rqitish uchun qurol emas. O'zini jabrini, istamini o'tkazish uchun uslub emas. Balki taloq haqqini topshirilishi erkakni erkakligi uchun zimmasiga yuklangan mas'uliyatdir. Mana shu narsani yaxshi tushunib yetishlari kerak erkaklar. Ana endi o'sha taloqni erkakka Alloh subhanahu va taolo haq qilib berdi. Erkak o'sha taloqni, demak, xohlagan paytida ishlatsin degani yo'q. Abghadul halal ila Allohu taloqu deyiladi hadisi shariflarda. Alloh o'zi halol qilgan u Alloh eng yomon ko'radigan narsasi taloqdir. Yahtazzu lahu arshur rahmani. Taloqni tufaylisidan sababidan Rahmonning arshi larzaga keladi. Bir musulmon oilaning buzilishi, er-xotinning orasi munosabat bo'lishi Allohning buyuk arshini larzaga keltiradigan darajadagi dahshatli, qo'rqinchli yomon narsa. Shariatni, demak, ta'limoti shu. O'sha taloq qo'yaman yoki qo'ymoqchi bo'layotganlar shuni o'ylashi kerak. Qilyapti,
lekin Alloh eng yomon ko'rgan narsani qilyapti. Allohning buyuk arshini dahshatidan larzaga soladigan narsani qilyapti. Shuni o'ylab qo'yish kerak. Ana endi o'sha taloqni erkak demak noiloj qolgandagina ishlatadi. Xotini choyni vaqtida damlab kelmasa ham taloq davurmaydi. Otamnikiga borib kelay, kasal ekan, ko'rib kelmasam bo'lmaydi desa, borsang taloqsan demaydi. Unaqa gap yo'q, hech qayerda. Oldin islomiy ta'limot, Qur'oniy ta'limot bo'yicha erkak ayolni o'rtasida kelishmovchilik chiqib qolsa, boring ana aytaylik, ayol bosh ko'tardi eriga qarshi. Gapiga kirmayapti, sarkashlik qilyapti, o'z boshimchalik qilyapti. Xo'p, bu gapimga kirmayapti, o'z boshimchalik qilyapti. Qo'yib yuboraman deyishga erni haqqi bormi? Yo'q. Qur'on aytadi, avval nasihat qil. Haligi aytgandek, ayol kishi ayol. O'zini, oilasini, ota-onasini tashlab bu yoqqa kelin bo'lib kelgan. Xizmatini qilyapti, ayolligini qilyapti. Haligindek ba'zi bir vaqtlarda qiyin holatlar boshga tushishi mumkin. Yana qandaydir bir narsalari bo'lib, ayollik demak eriga bosh ko'tarishi yoki aytganini qilmasligi yoki sovuq muomala qilish holatlari bo'lib qolishi bu tabiiy narsa. Darrov taloq qilishga shoshilmay erkak musulmon inson birinchi Qur'on ta'limoti bo'yicha ayoliga nasihat qiladi. Tushuntiradi. Ayolim, xotinim, bu hozirgi qilayotgan muomalamiz bo'lmaydi, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Biz bir-birimiz bilan urushamiz, janjal qilamiz deb oila qurganimiz yo'q. Xo'p, sen nimadan xafasan? Menga aytgin, men o'shini bir chorasini ko'ray. Yoki beodoblik qilma, bu dinimizga to'g'ri kelmaydi, hadisga to'g'ri kelmaydi. Ke uni qo'yganda, demak yaxshilab birgalikda yashaylik. Men senga yordam kerak bo'lsa yordam beray kabi nasihat so'zlari bilan ayolni o'zini tutishi noto'g'ri ekanligini tushuntiradi. Tushuntiradi. Ana bir aytdi, ikki aytdi, uch aytdi, to'rt aytdi, bo'lmayapti. Xotin sal achchig'i qattiqroq chiqqan ekan, unamayapti. Ana o'shanda Qur'onni demak ta'limoti bo'yicha joyini boshqa qilib oladi. Indamasdan joyini boshqa qilib olishini o'zini bilgan ayol uchun katta bir zarba bo'ladi. Men yaxshi ko'raman deb yurgan erim mandan demak joyini boshqa qilib oldi, menda ayb bo'lsa kerak. Bir o'zimni tuzatay, bekordan bekor bunda bo'lmayotgandir. Shuncha vaqt birga yashadik, bunaqa holat hech bo'lmagan edi. Deb o'zini bilgan ayol bo'lsa, o'zini o'rnaydi. Faraz qilaylik, ayolni achchig'i undan ham battar chiqqan ekan, shundan ham nasihat topmadi. Bo'lmayapti. Yana shu janjal davom etyapti. Bevoshlik davom etyapti. Erini gapiga ham kirmayapti. Haligi hijron ham nima qilmadi? Ta'sir bermadi. Ana o'shanda endi qarindoshlarga aytiladi. Qarindoshlarga aytiladi. Mana qarindoshlar bizni manaqa holimiz bo'lib qoldi. Voy qaynota, voy qaynona, qizlaringiz manaqa qilyapti. Deyiladi. Ular bir nasihat qiladi. Voy unaqima deydi. U ham bo'lmasa, endi ikki taraf. Er tarafdan, ayol tarafdan hakamlar chiqadi. Masalani ko'rishga. Er tarafni vakillari erini gapini, ayol tarafni vakillari ayolni gapini eshitishib, o'rtada maslahat qilishadi. Qur'onda bu hakamlarning ishi isloh bo'lishi aytilgan. Bularni orasini isloh qilish uchun hakamlik qilishadi. Nima kamchilik bo'lsa to'g'rilashga, o'sha qarindosh urug'i endi birga bo'lib, ikkovini yarashtirib qo'yishni o'zlariga vazifa qilishib olishadi. Urinishdi, bo'lmayapti. Bo'lmayapti. Ular ham aytdiki, bular bo'lmasa ekan endi. Desa, ajrashishgan keyin, demak, nima bo'ladi? Qaror bo'ladi. Qaror bo'lganda yana taloq qo'y demaydi. Endi taloq qo'yishni sunniysi shariatda borisi qanaqa bo'ladi? Taloq qo'yish uchun er xotinini
pokizami pokiza emasligini surishtiradi, biladi o'zi. Demak bir pok bo'lib ikkovlari eri xotinlik qilib qo'shilishgan bo'lsa kutib turadi. Ayol hayz ko'rib hayzidan pokiza bo'lgandan keyin aniqlab turib bir taloq qo'yadi. Shariatning hikmatini qarang, urushib qolib nima qilinguncha u o'shuncha vaqt o'tguncha achig'idan tushadi ikkovi ham. Taloq qilaman desa niyatidan qaytadi. Ana endi juda jonidan o'tib ketgan ekan, uch taloq qilmaydi o'shunda ham bir taloq qiladi. Bir taloq qilib kutadi. Ayolini haligi poklik kunlari o'tadi, yana hayz ko'radi, yana pok bo'lganda ikkinchisini qiladi. Uchinchisiga yana shuncha o'tish kerak. Ana shu haqiqiy shar'iy taloq shunday bo'ladi. Tushunarlimi? Haqiqiy shar'iy taloq shundoq bo'ladi. Lekin hozirgiga o'xshab o'zini bilmagan, oilani qadrini bilmagan, eri xotin bir-birini qadrini bilmagan, bolalarini tirik yetimli qolishini o'ylamagan, boray deb birdaniga qo'yib yuborsa ham tushaveradi. Nima uchun? Nima uchun bunday? Shuning uchunki bizning dinimizda so'zni vazni bor. So'z o'yin emas. Nikoh muqaddas aloqa. Allohning amri bilan qurilgan aloqa. Rasulullohning sunnatlari bilan qurilgan aloqa. Mu'min musulmonlarning guvohligi bilan qurilgan muqaddas robita. Buni o'ziga yarasha hurmati bo'lish kerak. O'yin qilmaslik kerak. Ana shuning uchun so'zni qiymati borligidan qachon taloq desa tushaveradi. Bo'lmasa tuturuqsiz bo'lib ketadi xalq. Bizning dinimizda har bir so'z qiymati bor. Inson bir so'z bilan la ilaha illalloh man musulmon bo'ladi. Bir so'z bilan shuni rad qilishman kofir bo'ladi. Iymon, kufr bir so'zga bog'liq bo'lgandan keyin er-xotinning orasidagi aloqa bir so'zga bog'liq bo'lishi yana ham oson bo'ladi. Ana musulmon ummati qat'iyat ummati, sobit iroda ummati, jiddiyat ummatidir. Nikohdagi muqaddas aloqani hazil qilmaydi, o'yin qilmaydi. Buni buyuk bir aloqa va mas'uliyat deb biladi. Shu mas'uliyatni bilmagan o'zini jazosini tortsin. Lekin islom ta'limotini oyoq osti qilmasin. Shuning uchun bir og'iz bilan taloq tushishi bizning shariatimizda joiz qilingan. Ana shu muqaddas aloqani muqaddasligini saqlamaganligini jazosi uchun shu. O'sha bir og'iz so'zni mas holida aytadimi? Hazillashib aytadimi? Birov orqali aytadimi? Maktub yozib aytadimi? Telefonda aytadimi? Internetda aytadimi? Nimada aytsa aytsin, og'ziga oldimi, javobini bersin. Nikoh o'yin emas ularga. Muqaddas aloqa demak hazillashadigan narsa emas bu. Mana shu mas'uliyatni erkaklar yaxshi tushunib yetishi kerak. Bilish kerak, anglash kerak, tushunish kerak. Ana shunda oilalar mustahkam bo'ladi. Hadiqi tuturi yo'q, bordi keldi bilan bo'ladigan oilani umuman muqaddasligi qolmaydi. Hurmati qolmaydi, behurmat bo'ladi. Erkak erkak boshi bilan, erkaklik g'ururi bilan mana shu narsani saqlash kerak, himoya qilish kerak. Har qanday holatda ham taloq aytishga shoshilmaslik kerak. Mana shuni hamma inson yaxshi bilishi kerak. Taloq Alloh eng yomon ko'rgan halol narsa va unga Allohning arshi larzaga kelishini bir zum unutmaslik kerak. Hozirda qanday? Hozirda haligi gap. Erkaklar ham, ayollar ham, bolalar ham, ota-onalar ham, qaynona qaynotalar ham taloqni o'zini izzat nafsini qondiradigan vositaga aylantirish bo'lgan. Er haligi notavon, subuti yo'q, irodasi umuman yo'q, san narsaga taloqni uradi. Xotinini ota-onasinikiga bugun bormasdan, ertaga bor deyolmasdan borsang taloq deysin, deydi. Ya'ni xotinni qo'rqitish
uslubi qilishmagan, o'zining kuchi yetmaydi. Irodasi yetmaydi. Erkakligi nuqsonga uchragan. Aql bo'lib o'zini umr yo'ldoshini nasihat bilan, chiroyli so'z bilan ko'ndirsa bo'ladigan narsani qila olmaydi. Qila olmasdan Alloh muqaddas qilib turgan aloqani buzadigan gapni aytishga o'ziga ip ko'radi shuni. Ayollar ham shu. Bo'lgan bo'lmaganga talog'imni ber. Erkak bo'lsang erkakligingni qil. Xotin bo'lsang buni ayt. Sen shuni aytmasang meni ro'molimni o'rab ol. Shunga o'xshagan gaplarni bular ham to'qiydi. Bular ham haliga aytganday namoz o'qi desang bilmayman deydi. Kalima-i shahodat aytalasam desa aytganim yo'q deydi. Lekin talog'ini biladi. Ikki og'izni birida erini menga taloq ber, men seni ajrayman deb qo'rqitishga urinadi. Ota-onalar ham shu. Ota-onalar ham shu. O'zi sovchi qo'yib bolalarni unamasam uylab qo'ygan. Endi bugun buni taloq qilasan deydi. Ona aytadi. Ona aytadi, nima deydi? Shuni taloq qilmasam bergan oq sutimga noroziman. Ota aytadi, mana shuni taloq qilmasang men seni oq qilaman. Bu nimaga? Nimaga? U savol yo'q. Mani gapim o'tishi kerak. Mahallalarda hozir yaxshi bir nima bo'lgan, hammani to'plab maslahat qilib, oraga tushib, mahalla oqsoqoli ham, masjidning imomi ham, katta kichik birgalashib yarashtirib qo'yish masalasi. Yarashtirish u o'sha nimalarni oti yarashtirish guruhi. Buzishmas. U bechoralar shuncha urinadi. O'sha yerda o'tirib, yigitning onasi o'g'lini taloq qo'y hozir deydi. O'g'li endi nima o'tiradi boshini quyi solib. Bu taloq qo'ymasa men qo'ydim deyapti ayol kishi. Nu har kuni mahallalarda har kuni bor shu narsa. Hozir bugungi kunda odamlar yuribdi. Qudam o'g'liga qizimni taloq qilasan deyapti, nima qilay ta'sir? Kuyovim bechara hech ajragasi yo'q. Yig'lab yuribdi, lekin otasi hozir bugun taloq qilasan bo'lmasa oq qilaman seni, uydan haydayman, palompiston deyapti. Bunaqa narsalar nima keragi bor? Hamma bilib qo'ysin. Eri xotinlar ham, yosh qarilar ham, ota-onalar ham bolasini oilani buzishga buyurishga ota-onani haqqi yo'q shariatda. Haqqi yo'q. Haligi gap bu. Allohni arshini larzaga keltiradigan narsaga majburlashga ota-onani haqqi yo'q. Kelin-kuyov bir-birini yaxshi ko'rib, birga yashaymiz deyaptimi, sharoit yaratib berish kerak. Erkakning tarafi ham o'g'liga xotinini taloq qilishga haqqi yo'q deyishga, ayolning tarafi qiziga shundan ajraysan bo'lmasa bolammassan deyishga haqqi yo'q. Bu shariatdagi sobit gap bu. Bugungi sharoitdan kelib chiqib aytilayotgan gap emas. O'sha qadimgi imomlardan, Imom Ahmaddan, Imom Abu Hanifadan, ulardan oldingilardan sobit bo'lib kelayotgan shariatning hukmi shu. Bola uchun xotinini taloq qilish ota-onaga yaxshilik qilish doirasiga kirmaydi degan hammalar. Ota-onaning bolasiga oilangni buz deyishga haqqi yo'q degan. Ana ota-ona xotinini taloq qil desa, oilangni buz desa-yu, bolasi yo'q desa, beodob bo'lmaydi. Oq qilaman desa, oq qilishi o'tmaydi. Mana shu narsani hamma yaxshi bilish kerak. Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayhining oldiga bir odam kelgan shunaqa deb. Menga shunaqa ota-ona tarafdan ta'ziq bo'lyapti, xotinimni qo'yish to'g'risida. Yo'q. Xotinini demak qo'yib yuborish ota-onaga yaxshilik qilish doirasiga kirmaydi. Bitta Mahmadona Hazrati Umar o'g'liga aytganku Abdullohga xotinini taloq qil degan. Shunaqa hodisa bo'lgan. Shunda Imom Ahmad ibn Hanbal aytganki, "Seni otang ham Hazrati Umarday bo'lganda aytadi" degan. Hazrati Umar mujtahid inson. Islom ummatini faxri bo'lgan inson. O'sha kelinda shunaqa holat bor edi, shuni bilib aytgan o'g'liga. Shariat yuzasidan, o'zini izzat nafsidan emas.
o'zini havoyi nafsiga burib aytmagan u. U odam shariatning hukmini amalga oshirish uchun o'g'li bilmagan narsani bilganidan shu gapni aytgan. Hozirgilar shuni aytyaptimi, shariat ustun qo'yyaptimi? Yo'q, shariat eslarida yo'q ularni. O'zlarini havoyi nafslari bor. Kelin bechara yo kuyov bechara nimadir qilgan bularni havoyi nafsiga yoqmaydigan. O'shuning uchun o'chini olmoqchi bular. Bunaqa narsalar mutlaqo mumkin emas. Shuning uchun bizi xalqimiz, yoshlarimiz, qarilarimiz hammamiz yaxshi bilishimiz kerak. Ana o'sha taloq masalasida demak juda ehtiyot bo'lish kerak. Issiq jon achchiq chiqar, urushar, urussin, so'kishsin, tepissin, nima qilsa qilsin taloqni aytmasin. Taloqni aytmasin. Haligi gap, etta men aytib qo'yib tushga borib yig'lab yuribdi. Qanaqa qilib yarashaman deb. Shuningdek, erkaklar gal xotiniga gapini o'tkaza olmasa, qolon qilmasang taloqsan deyishmasin. Boshqa ishlarni qilsin mayli, lekin oraga taloqni qo'shishmasin. Ota-onalar hammasi aqlini peshlasin. O'zlari boshi bolalarini boshbola uylashib qo'ygan. Endi bugunga kelib ajrasan deyishmasin. O'zlarini havoyi nafsini o'rtaga qo'yib, birga yashashni istab turgan bolalarini bir-biridan judo qilib oilasini buzishga bosh bo'lishmasin bular. Viloyatlarimizdan birida shu taloq bo'lgan masala doim masjidga keladi. Hammamiz o'zi odatimiz shu. Shu bosh xatiblikda bir ko'raylikchi nima bo'lyapti bu? Deb kelganki odamni so'roq nima qilib, nima sababdan ajralyapsizlar, taloq tushib qoldi sizlarga deb so'ragan. Biri u degan, biri bu degan yozib, bir muddatdan keyin sanashib ko'rsa, taloqni eng ko'p tushishiga sabab aroq ekan. Ana demak aroq ichmaslik kerak. Oilalarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, obod bo'lsin, taloq bo'lmasin, oila buzilmasin, bolalar yetim qolmasin tirik chog'ida ota-onasi desa, demak aroq ichmasin. Ikkinchi o'rinda nima bilasizlarmi? Ikkinchi o'rinda ota-onani aralashish ekan. Ota-onalar shu darajaga yetibdi. Xudo xayrlarini bersin. Bolalarini, oilasini buzishni o'zlarining sharafi deb bilishyapti. Shu. Shuning uchun. Hozir bolalar ko'pi tushunmasdan qo'rqib, otamga oq bo'lib qolaman, onamga oq bo'lib qolaman deb turib olyapti-da o'sha. Hozir aytasan, taloqdi. Taloq desa, yo'q, bitta emas, uchtadi deyapti. Turibdi, shu bo'lyapti hozir. Bo'lyapti. Bo'pti taloq desa, yo'q, yana ayt, deb uchta aytqizishyapti. Buni ham o'rganish bo'lgan. Boshqa narsani bilishmaydi ammo. Bunaqa qilmaslik kerak. O'shunda bolalar aytmalaring. Ona, sizni hurmat qilaman. Ota, sizni qadamingiz orasiga payondoz bo'laman. Lekin Allohning amrini buza olmayman. Qo'ying shuni aytmayman. Menga ruxsat berlaring shunga desin. Aytmasam palon bo'lib qolar ekanman degan xavfga bormalaring. Shariatda nimasi bor? Ota-onalar bunga xafa bo'lmalaring. Hozir achchiqlar chiqib shunaqa deyapsizlar, ertaga sizlar ham pushomon yeysizlar. Bolangiz ajraydi, judo bo'ladi, nevaralaringiz yig'lab qoladi, boshqa bo'ladi. Bularni o'ylash kerak. Ana mana shu holatlarni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Hammasi yozib chizib qo'yildi. Buni o'qish kerak. Ovoz yozuvlar bor. Suratli yozuvlar bor. Bularni ko'rish kerak, o'rganish kerak. Uylanishdan oldin oila qurishdan o'sha kuyovlikka nomzodlar, kelinlikka nomzodlar bular ham mana shu narsalarni o'rganishlari kerak. Ana shunda inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, oilalarimiz baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi, mustahkam bo'ladi. Va oilalarni baxtli, saodatli, mustahkam oilalarni qo'shilishidan tarkib topgan vatan ham xalq, el, yurt ham baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi, mustahkam bo'ladi, taraqqiyotga erishadi, hamma tarafdan go'zal bir holatlar yuzaga keladi. Mana muqaddas, ulug', muborak Ramazon oyida mana shu ma'rifiy gaplarni aytdik. Inshaalloh shu yerdagi azizlarimizning quloqlariga kirib, qaysidir bir foizi amal qilib qolsa bu juda katta baxt. Ana endi bularni yozib olinyapti, uni ko'rib eshitganlarga yana taralsa, yana ham katta baxt bo'ladi. Ramazonning barakoti shu. Ramazonning xayroti shu.
Ramazonning hurmatidan mana shu narsani yaxshi o'rganaylik. Oilalarimizda taloq bo'lishini oldini olishga urinaylik. Taloq degan narsani umuman erkaklar og'ziga olmasin, ayollar, ota-onalar talab qilmasin. Doimo oilalar baxtli bo'lsin, saodatli bo'lsin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah va salatu va salam ala Rasulillah. Alloh ulug' Ramazon kunida oilalarimizni mustahkam bo'lishi niyatida bir ma'ruzalar qilib majlis o'tkazdik. Bu ma'ruza va majlislarni barakotli qilgan, oilalarimizni baxtli bo'lishiga, saodatli bo'lishiga, mustahkam bo'lishiga sababchi bo'ladigan omillardan bir omil qilgan. Alloh erkaklarga insof bergan, bo'lgan bo'lmagan narsalarga taloq deyishlaridan o'zing saqlagan, ayollarga ham sabr bergan, erlaridan taloq so'rashlarida ularni yiroq qilgan, farzandlarini, oilasini buzmoqchi bo'lgan ota-onalarga ham Alloh o'zing insof tavfiq bergan, rushdi hidoyat bergan, bu bo'lmag'ir amalni qilishni o'rniga o'zlarini vazifasi bo'lgan oilalariga, o'g'illariga, kelinlariga nasihat qilib, ularni oilalarini mustahkam bo'lishiga posbon bo'lishlarini nasib etgan. Alloh barcha oilalarimizni baxtiyor qilgan, saodatli qilgan, o'zingni amringda boradigan, shariatingni mahkam tutadigan, odobli, axloqli, baxtiyor oilalar bo'lib, doimo yaxshi umr kechirib borishlarini, bu dunyo oxiratni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lishlarini nasib etgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا رب العالمين biz ojiz bandalaring o'zingni buyuk Ramazon oyingni muborak kechalaridan birida o'zingni uylaringdan bir uy bo'lmish ushbu Ukosha masjidi jamiyatida kechasida xatmi Qur'onni qilib bo'lganimizdan so'ng qiblaga yuz o'girib qarab turib ojizona qo'llarimizni ko'tarib o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Ya Rabbal Alamin, bu dualarımızı özün va'da qilganingde qabul eylegin. Büyük Ramazan ayının kündüzlerinde umut bilen tutayotgan rozalarımızı qabul eyle. Tutgan rozalarımızı ecrini, savabını köpeytirip bergin. Ve ahirette bizge şefaat çıkıp bulup kolumuzdan tutup cennetke yetekilip kürüşünü nasip etgin. Geceleri bedar bo'lib qilayotgan xatmi Qur'onlarimizni dargohingda qabul eyladin. Bu xatmi Qur'ondagi qiroat qilingan Qur'oni Karimni har bir harfiga beradigan ajringni, savobingni ko'paytirib bergin. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyat chiqirgin, oxiratda shafoat chiqirib qo'limizdan tutib jannatga yetaklab kirishini nasib etgin.
Allah özündən yalvarıb soraymız, bəlkə ibadətlərimiz, qılayətkən xeyri ehsirlərimiz, əməli salıqlarımızın əcrini, səvabını Ramazan ayını şərafətidən köpəytirib bergən. Bu ayda pərvardıqara özünün rəhmətində səzəvar buluşumuzu, mağfirətində nail buluşumuzu, pərvardıqara dozaqdan azad buladıqan bulub çıxışımızı özün nəsib etkən. Allah özündən yalvarıb soraymız, içimizdə bemarlarımız var. Bemarlarımızın bərçələri və şifayı kamil bergən. Başıqa müşkül düşkərlərimiz var. Onlarının bərçələrinin müşkülünü asan qılgın. Müsafirə barlarımız var. Onlarının müsafirlərini hazır eyləgən. Pərvərdiqara içimizdə fərzənd tələblərimiz var. Onlarına qoşa-qoşa fərzəndlərini bergən. İlim tələb yaşlarımız var. Onlarına ilmi nədun, ilmi Rabbani bergən. İmtihanlardan asan otub, yaxşı okub, insan, alim, mütəxəssis kişilər olub elimiz, yurtumuz, xalqımızga xizmət qilishlərini nəsib etgən, qarızdanlarının qarzını üzüşdə uzun yardımçı olgən. Pərvərdiqara, bərçə işlərimizdə uzun xayir vergin, bərəkə vergin. Kəsbikardəgi əzizlərimizin kəsbikarlarıqa Pərvərdiqara səmərəsini mor köl qılgın, dəstirhanlarını tökün, saçın qılgın, turmuşlarını faravan eyləgən, özlərini bergən nimətlərində şükürünü ornuya qılır, ibadətində sabit qadam boruşlarını nəsib etgən. Allah özündən yalvarıb sorayımız, bərçə ailələrimizini tinç aman qılgın, bəxli saadətli qılgın, əhl inaq qılgın, ailənin bərçə azalarını özara ehtiramda bərbirlərini ezazlar yaşar boruşlarını nəsib etgən. Er xatırlar, ata analar, bala çəxələrə, qaynana qaynatalarını hamılarıqə insafı tafı vuruşdu, hidayət bergən. Bərçələri birgəlikdə bolub ailələrini müstəhkəm qılışdə, bəxtə saadətkə tümürüb yürüşüdə həmkarlıq qılışlarını nəsib etkin. Bərvardı qalat haladıqan nərsəni xalqımızın ortasından kütərgən, ailələrdə uruş cəncəl bulmasıqını təminləgən, hamıları əhəl inaq bolub, ailələrini müstəhkəmliyi üçün kürəşişini nəsib qılgən, bəxtli, saadətli, müstəhkəm ailələrdən qoşulgən cəmiyyətimizin həm müstəhkəm buluşunu, bəxtli, saadətli buluşunu, tərəqqiyyatka erişişini, həm mətələbdən xeyr, bərəkədə bərdəvam buluşunu nəsib etkən. Allah üçlü məsidini qurub ötkərlər, onda ibadət qılıb ötkərlərini qarifi rəhmət şahistəyi cənnət qılgən. Hazırda bu məsidini tutdurgan mühtəram imam damlarımız, o kişinin naibləri, mütəvaliləri, məsid həyəti əzaları, məsidini qavumları, həmmələrini, bu məsidini maddi və mənəvi abad qırışlardakı xizmətləri üçün bir ədəqan əcrini, savabini köpəytirib vergən. Bu əzizlərimizin daima məsidini abad qırıb, səni razılığını tapıb, iki dünyanın bəxtiqə, saadətiqə müşərrəb bulədəqən bəndələrindən bu işlərini nəsib etkən. Ailələrini tinç aman qılıb, turmuşlarını faravan qılgın, dinimizin xizməti də əzizlərimizini bərdəvam qılgın. Büyük Ramazan keçələri də xətm-i Qur'an qılıb, Qur'anini hərf-mə hərf, gözəl rəvişdə okub, xalqımızda eşitirətən qarıdamlarımızın hifz-i mayində əsrəgin. Sağ salamat tinç aman qılgın, uzaq yıllar davamında xalqımız, elimiz, yurtumuzda Qur'an nurunu tərətib barışlarını nəsib etkin. Bu kişini tuxub qətta qılgın ata-anələri okudub, qarı qırgən ustazlərəgə izzət tacını qırgızgən. Vəxtərəm qar adamlarımızın şagirdlərəgə həm özlərəgə oxşar uluq qarlar boruşunu nəsib etkən. Daimə pərvardıqara xeyir bərəkədə bərdəvan boruşları da özün yardımcı qorgən. Allah özündən yalvarıb soraymız, el yurtunu tinç aman qırgən, əziz vətənimizdə cənnət məkan qırgən, xalqımızın özünü razılığını tapadıqan xalqlardan boruşunu nəsib etkən. Bərçələrimizin imanda, İslamda sabit qadam qılgın, özünü hidayətindən ayırmaqın. Rabbənə ətinə fid dünya həsənə və fil əkhirəti həsənə və qinə əzəbənnər və sallallahu tə'alə alə xayri xalqihi Muhammed və alə əlihi və əsəbihi əcma'in bir rəhmətikə yə ərhəmər rəhəmin.